O'zbek ayollari yolg'iz yashashga ham ko'nikar ekan. Bolalarim yaxshi yashasa bo'ldi, oilam baxtli bo'lsa bo'ldi deb hammasiga ko'nikar ekan. Rossiyada ozgina muddat yashadim, Koreyada 9 yildan beri yashab kelganman, lekin o'zbek ayoliga o'xshab hammasiga shukr qilib yashaydigan insonni hali uchratmadim. Bugun internetdan meni yoshligimdan tarbiyalagan xolajonim uchun sovg'alar zakaz qilgandim. Kelinglar birgalikda raspakovka qilamiz. Bu bitta shimni esa o'zim uchun Sheindan zakaz qilgandim. Qarasam har kunlik kiygan shimim yo'q ekan. Chekkalarida gulli naqshi bor, oddiygina chiroyli ekan, eng asosiysi qulay. Va bularni hammasi xolajonimga birinchi bo'lib sochni ko'paytiradigan shampundan 2 ta zakaz qildim. Undan keyin jinshin albatta va suyak og'rishiga qarshi dorilar bilan anorli kollagengacha zakaz qildim. Menimcha ayol kishi uchun beriladigan eng zo'r sovg'alardan biri bu anorli kollagen. Chunki anorli kollagen ham immunitetimizni oshiradi, tanamizni yoshartiradi va qonimizni ham ko'paytiradi. Xolajonimning sovg'alari bilan birgalikda sovuqjonimning kichkina bo'lib qolgan kiyimlarini ham va nihoyat bugun jo'natib yubordim.